93 savolga qaraymiz. Vodorodning 3 xil izotopi va kislorodning 2 xil izotopidan hosil bo'lgan suv molekullarida necha foizi tarkibida 11 ta neytron bo'ladi? Demak, birinchi umumiy 3 xil vodoroddan 3 xil vodorod va 2 xil kislorod izotoplaridan necha xil jami suv hosil bo'lishini topib olishimiz kerak. Mana bu jadval yordamida bu taraf indeksi de. Bunaqasiga esa izotoplar soni. Vodoroddan boshlaymiz. Vodorodning indeksi 2. Mana 2 ni olib oldik. 3 xil izotopi bor. Mana 3 xil. Birlashtirsak 6 degan son. Mana endi kislorod indeksi 1. Mana indeksi 1. 2 xil izotop. 2 xil izotop bo'lganligi uchun 2 ga qo'yamiz. 1 kare 2 2 ga teng bo'ladi. 2 ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 2 ya'ni kislorodddan chiqqan son bilan vodoroddan chiqqan sonni ko'paytirsak 12 xil izotop hosil bo'la olar ekan jami. 12 xil izotop, 12 xil molekula izotop deymi? 12 xil suv molekulalari hosil bo'lib biladi. Endi necha xilida tarkibida 11 ta neytron bo'ladi. Demak, suvni yozib oladigan bo'lsak qachon 11 ta neytron bo'ladi? Kislorodddagi vodorodda neytronlarni qo'shsak 11 ta neytron bo'lishi kerak. Kislorod 2 xil holatda bo'ladi. Birinchi 17 lik deb hisoblaymiz. Kislorod 17 bo'lgan vaqti 17 bo'lgan vaqti tartib raqami 8 ayirib tashlasam 9 ta neytroni bor. Neytronlar soni 9 ta. Demak, yana 2 ta neytron yetmayapti. 2 ta neytron bo'lish uchun suv tarkibida vodorodlarimiz bo'lishi mumkin. D3 2O. Ya'ni D3 da 2 ta neytron bor. Bittasida bitta, ikkitasida ikkita. Yozib qo'yaylik. Vodorodda neytron yo'q. D3 da bitta, 3D da ikkita neytron bor. Bizaga 2 degan son kerak. Ya'ni ikkitasida 2 bo'lishi kerak. Mana bu ikkitasida. D ni bittasida bitta, ikkitasida ikkita. Shuning uchun mana bunda 17 lik bo'lgan izotop bo'lgan vaqt bunda 9, bunda 2 qo'shsam 11 bo'lyapti. Ana endi ikkitasida jami 2 bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu uchalasidan shunday kombinatsiya qilishim kerak. Ikkitasini qo'shgan vaqtim 2 chiqishi kerak. Demak, vodorod bilan tritiyni kombinatsiya qilsam bo'ladi. Ikkalasini qo'shgan vaqtim, ya'ni HOT bo'lgan vaqti, mana bunda neytron yo'q, bunda 9 ta 17 izotop bo'lgan vaqti, bunda 2 ta qo'shsam jami 11 ta neytron. Boshqa kombinatsiya qilib bo'lmaydi. Ya'ni 17 lik izotopi bo'lgan vaqti, demak, 2 xil molekula tarkibida 11 ta neytron bor ekan. Ana endi 19 lik, 18 lik qilib ko'ramiz. Hozir o'chirib tashlaganim, pauza qilib qaytarib ko'ra olasizlar. Demak, 18 lik bo'lgan vaqti. Yana suv. Mana bu 18. Mana bularni x qilib qo'yaylik. X, x. 18 dan 8 ayiram 10. Demak, ikkita jami ikkalasini tarkibida bitta neytron bo'lishi kerak. Qaysilarni qo'shsam, ikkitasini qo'shsam 1 chiqadi. Demak, vodorod bilan D3. Demak, bunda vodorod, bunda D3 bo'lsa, bu 0 bo'ladi neytron, bu 1 bo'ladi. Jami uchalasida 11 ta neytron bo'ladi. Ya'ni buni tarkibida ham shunaqa ekan. Boshqa ikkitasini qo'shgan vaqtim o'zaro 1 chiqadigan neytronlar soni izotoplari yo'q vodorodda. Faqat mana shu ikkalasida edi. Yozib oldim. Demak, 3 xil molekula tarkibida 11 ta neytron saqlanishi mumkin ekan. Bular qaysilar? Yana yozib o'tamiz. T D O D 17 izotopi, bu 2 2. Bitta neytron 17 dan 8 ayirsam 9 ta, bunda bitta, mana jami 11 ta bo'ldi. Keyin 3 O H 2 ta neytron, 8 ta neytron, 1 ta neytron qo'shsam 11. Keyin on sakkizligi bilan H O D. Bunda 1 ta neytron, bunda 18ligini olganim uchun 10 ta neytron, bunda 0 ta neytron qo'shsam 11. Demak, mana shu 3 xil molekulasi tarkibida bo'lar ekan. Jami 12 xil molekula hosil bo'lsa 100%,
3 xalada 11 tane neytron saklayan bolsa şu neçe foizini egallayacağımsın. Demek 25 foiz çıkardım. Kıskar kıytada 1 4 xalada 100'ünü 4'ye bolsam 25 foiz. Demek doğru cevap B cevap buladı.